Xo'p, o'rtoqlar, har ehtimolga qarshi. Akalarim, sizlar uchun mana shunday Diol firmamizga tegishli eng arzon narxlarda drellarimizni olib kelib qo'yganmiz. Mis отмотка li 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana ko'rishlar mumkin orqa tarafini. 10 mm gacha patron tushadi. 350 vatli bo'ladi, 2800 оборот bo'ladi akalar, ko'ryapsizlarmi? 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz va buni bitta ishlatib ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Yangi, mana yangi joyga ochamiz mana. Bismillah. Xo'p, akalar, mana videoni o'chirganim yo'q, to'xtatganim yo'q. Xo'p. Akalar, ko'ryapsizlarmi mana? Kraskalarni ko'chirib tashlagani yo'q, mana shu ikkinchi turgani. Xo'p, akalar, kimga shunaqangi apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qila olasizlar va Diold firmamizdan tashqari mana shunday deylik, Samara, Craft, Bioti, Sokol, Ariol, Rolov, Bioti har xil turdagi drellarimiz bor. Akalar, ko'p aka ukalarni so'rashyaptilar, bular yaxshimi? 6 oy garantiyasi bilan qilib berasizmi? Akaginam, siz uchun 1 yil garantiyasi bilan qilib beraman. Xo'p, akalarim, bundan tashqari u akamlar so'rashib turgan Kron firmamizga tegishli drelimiz bor. Buni narxini bitta ko'rib olasizlar, mana ko'ringlar-da, og'alar. 340 ming so'm chiqqan akalar, ko'ryapsizlarmi? Akalar, bundan tashqari sizlar obuna bo'lib qo'yasizlar YouTube kanalimizga, obuna bo'lib qo'yasizlarda, bizga like bosib qo'yinglar va mana ukajon, mana shu подписка bosib qo'ydim yoki bo'lmasam like bosib qo'ydim uka, menga arzonroq qilib berasizmi degan joyga aka, man sizga 30 ming so'm yoki bo'lmasam 20 ming so'm, 10 ming so'm, даже akalar 40 ming so'm, 50 ming so'mgacha ham o'tib berishimiz mumkin. Xo'p, akalar, 6 oy garantiyasi bilan любой шуруповёрт imizni qilib beramiz. Kimga shunaqangi drellarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qila olasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa ham.